Xayrli tong. Qayerga olib ketyapsan? Yuqoridagi o'tloqni chigirtkadek yeb tashlashibdi. Parvardigorni jonzoti. Qag'illashimchi. Afsus, otang ularni qirib tashlamabdi. Harakat qildilar. Haliyam chegyapsanmi? Menga qara, anavi jarkobdan ol. O'zim tayyorlashni bilaman. Baribir qilmaysan-ku. Ovqat qiladigan boshqa odamim yo'q. Shunga chalg'ib o'tiraman. Tushunarli. Balki aylanib kelarmiz. Nega hamma yer bir xil-ku? Bo'lmagan gap. Kecha botqoqdan to'rt kesayotgandim. O'zing to'rt kesyapsanmi? Men bo'lmay kim? Kechga qolibsan. Ishlash kerak. Ikkita erkakning ishi-ku. Yoki bir ayolniki. Ha. Hozir zamon shunaqa. Erkaklardan foyda yo'q. Yolg'on. Nima? Foydasiz emas. Hozirgi kunda erkaklar nega kerak? O'rni qayerda? Bilmayman. Shuning uchun gapiryapman. Ba'zida jim turish gapirgandan ko'ra ma'no anglatadi. Haliyam dalada ovozlarni eshityapsan. Qachon? Hozir bunday deyishmaydi. Men zamonaviy emasman. Seni fermang bormi? Bor. Baxtlimisan? Yo'q. Baxtli bo'lishga harakat qilib ko'r. Buni qandayligini bilmayman. Jilmay. Endi seni hech kim urishmaydi. Gap yana rost. Quyosh yana necha kun nur socharkan? Quyosh yo'q-u. Bor, faqat ko'rinmaydi. Yaxshimisan? Qaysi ma'noda? Bu uyda bir o'zim. Oramizga o'zing darvoza o'rnatgansan. Ha. Nega? Shunday tushlar ko'ramanki, oldin yashagan hamma marhumlar tushimga kiradi. Hammasimi? Ota-bobolarim va boshqalarni. Umuman olganda odamzod tarixidagi barchani. Ularni oldida xuddi orkestr boshqarayotgandekman. Uyg'onib nima deyishni ham bilmay qoldim. Kunduz yolg'iz o'zimman. Kechasi esa gavjum joydaman, odamlar orasida. Bir-birimizni anchadan beri bilamiz. Ha, to'g'ri. Gapim haqida o'ylab ko'rmadingmi? Qaysi? Axir gaplashmaymiz-ku. Seni cherkovda ko'raman-ku. U yerga seni deb boraman. Menimcha butunlay ketishing kerak. Jiddiy aytyapsanmi? Ha. O'zing shuni xohlayapsanmi? Urinib ko'rsang bo'lardi. Balki ketarman ham. Ba'zan kirib tur. Balki kelarman. Kelmaysan. Chekishni tashla. Balki rostdan ham ketarman. mp3media.net eng sara hit taronalar. Balki ketarman. Oqqush qo'li. O'zgalarning so'ziga bermadim e'tibor o'zim. Seni yulduzingga teskari axir tarozi. Sen o'zga yuzlarni siypalarding parizod.